Yil necha ekan? 18. 18. Yurgan qancha? 87 ming. Necha pul deyapsiz? 100 savdosi bor. Xo'p. Bozor qancha so'radi? Bozor 90 so'radi. 90. Necha pul bo'lsa baraka bo'ladi? 5 ga baraka. Telefon raqamlar. 99. Xo'p. 273 273 33 10. 33 10. Qayerlarda ishlari bor? Haydaydi. Metallar bor to'rtinchi. Mashinani ko'rishlaringiz mumkin. Nexia 3 holatlari yaxshi holatda. 95 million bo'lsa baraka bo'ladi deyishyapti. Nima deb o'ylaysizlar? 95 millionga Nexia 3 mashinasi arziydimi? Izohlarda fikringlarni kutib qolaman. Mashinani ichki holatlari yaxshi holatda turibdi. Bir qo'l minilgan. Metanlari bor deyishyapti. Kimga Nexia 3 mashinasi qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, mashinani xarid qilib olishlari mumkin. Metankaslari bor.